Rasulimiz alayhissalotu vasallamga berilgan Alloh haq azza va jallaning buyuk mo'jizasi mana shu merojda azizlar. Alloh haq azza va jalla bilan tarjimonsiz gaplashdilar. Bun bilan Alloh haq azza va jalla Rasulimiz alayhissalotu vasallamning maqomini dunyodagi eng ulug' maqomga olib chiqdi. Musa alayhissalom Alloh bilan gaplashganligi uchun Musa kalimulloh deymiz. Lekin mana bu joyda Rasulimiz alayhissalotu vasallam Musa alayhissalomdan da boshqa payg'ambarlardan da hatto Jabroil alayhissalomni vasallamdan ham ulug'roq bir maqomda turibdilar. Alloh azza va jalla Rasulimiz alayhissalotu vasallam bilan gaplashib u zotga 50 mahal namoz o'qishlikni buyurdi. Ba'zan inson ekanmiz hamma narsani oxirigacha bilgimiz keladi-da. Jabroil alayhissalom yo'g'iga chiqmadilar, qoldilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam Alloh bilan gaplashdilar. Nimalarni gaplashdi ekan? Nima suhbatlar bo'ldi ekan degan hammamizning qalbimizda bir qiziqish, muhabbat turishligi bu tabiiy. Lekin keling azizlar, buni ham Rasulimiz alayhissalotu vasallamning o'zlaridan eshitishlikni Alloh nasib qilsin. Jannatda Rasulimiz alayhissalotu vasallam bilan ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Sidratul Muntahoda Alloh azza va jalla bilan ko'rishganlarida nimalarni gaplashuvdilar degan savolni berib eshitishlik baxtini Alloh bizga nasib qilsin. Alloh azza va jalla payg'ambarimiz alayhissalomga mana shu joyda 50 mahal namoz o'qishlikni buyurdi. 50 mahal namoz o'qish. Rasulimiz alayhissalotu vasallam qaytib tushdilar. Tushganlarida 6-chi osmonga keldilar. Yana tartib bilan qaytdilar. 6-chi osmonda Musa alayhissalom Rasulimiz alayhissalomni kutib oldilar. So'ng so'radilarki, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Robbingiz sizga nima buyurdi?" deb so'radilar. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom, "Robbim menga bir kunda 50 mahal namoz o'qishni buyurdi" dedi. Musa alayhissalom, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, irji' qayting" dedilar. "Qayting ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ummatingiz 50 mahal namoz o'qiy olmaydi." Rasulimizdan iltimos qilyaptilar. "Qayting ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ummatingiz qiynalib qoladilar. Allohdan yengillik so'rang" dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom yana qaytib chiqdilar. Yana Alloh azza va jallaga yalinib yolvordilar. Alloh azza va jalla 50 mahal namozni 10 mahalga qisqartirdi. Yana qaytib tushdilar. Yana Musa alayhissalom chiqardilar. Qayta-qayta chiqar ekanlar, oxiri 5 mahal namoz buyurildi. Bomdod, peshin, asr, shom, xufton namozi. Mana buni eshitgan Musa alayhissalom yana Rasulimiz alayhissalomga qarab qayting dedilar. O'qiy olmaydi, qiynaladi, yana Allohdan yengillik so'rang dedilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam endi meni hayo qilaman dedilar. Shunda Alloh azza va jalla payg'ambarimiz alayhissalomga qarab ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ummatingizga aytib qo'yingki 5 mahal namozni sadoqat bilan o'qir ekan men 50 mahal deb uni savobini qabul qilaman dedi. Qarang, Alloh bitta qilingan yaxshiligimizga 10 ta ajr berar ekan, bitta qilgan gunohga esa 1 ta gunoh yozilar ekan. Alloh azza va jalla biz uchun Rasulimiz alayhissalotu vasallam naqadar rahmli ekanligini ko'rinib turibdi. Payg'ambarimiz alayhissalom mana shu joyda 5 mahal namozga tushirdilar. Endi tasavvur qiling azizlar. Bir insondan bir narsani so'rashlik o'zi qancha qiyin. Ayniqsa obro'li bo'lgan insondan bir narsa so'raganda yana ikkinchi marta yonlariga kirishlikdan qiyin narsa yo'q. Ammo u zot Alloh azza va jalla payg'ambarimiz alayhissalom bir necha marotaba chiqib ummati uchun yengillik so'radilar. Zero Rasulimiz alayhissalom o'zlari bundan ham ko'p o'qishlikka loyiq va qodir edilar. Lekin ummatlarini o'ylab 5 mahalga tushirdilar. Ertaga Rasulimiz alayhissalomni huzurlariga borganda "Men Allohdan so'rab yengillik qilib bergan namozni qay darajada ado qilgansiz, ey mening ummatim" degan savolga chiroyli javob berishlikni Alloh hammamizga nasib qilsin. Rasulimiz alayhissalotu vasallam mana shu tartibda qaytib tushdilar. Hamma aytilgan tartib bilan yana 5-chi, 4-chi, 3-chi, 1-chi osmonga tushib yana Mashitul Aqsoga tushdilar. Va bu joyda bog'lanib turgan buroqqa minib Mashitul Haramga qaytdilar. Bu hammasi azizlar bir zumda bo'ldi, bir kechada bo'ldi. Bu Isro voqeasi bizning aqidamizning bir qismi azizlar.
bu Qur'onda kelgan, bunga iymon keltirganmiz, buni inkor qilishligimiz iymonimizga ta'siri bor. Shuning uchun bu masala o'ta muhim masala. Tarixchilar buni hech qachon o'rganishlikda tashlab ketmaganliklari, biror sirat kitoblarida Me'roj va Isro haqida gapirmasdan o'tib ketmaganliklarini e'tiboridan biz ham buni aytib o'tishlikka jur'at qildik. Kamchiliklari bo'lsa Alloh o'zi kechirsin. Ammo Alloh azza va jalla siz va bizlarni Rasulimiz alayhissalotu vasallamning umid bilan, yaxshilik bilan, orzulik bilan ummatim menga buyurilgan ibodatlarni qiladi degan ummatiga loyiq bo'lishligimizni o'zi nasib qilsin. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam Masjidul Aqsodan Haramga, ya'ni Makka mukarramaga, Ka'batullohga keldilar. Bu bo'lgan voqeadan ta'sirlanib hamma insonlarga aytdilar. Lekin afsuski, yana kofirlar, yana mushriklar juda ko'pchiligi bu narsani tasdiqlamadilar. Hatto ba'zi birlari gumonga bordilar. Birinchi bo'lib Me'roj voqeasini eshitganda hech qanday shubhasiz tasdiqlagan zot yana Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bo'ldilar. U zot Rasulimiz alayhissalom shunday dedilarmi dedilar. Abu Bakr Siddiqqa kelib ba'zi birlari seni sohibing, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytdilar, bir kechada Masjidul Aqsoga, ya'ni Quddusga boribdi, keyin osmonga chiqib kelibdi ekan. Mana shunday gapni aytdilar, shundan keyin ham ishonasanmi degandi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ularga qarab, buni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarmi? Ha deyishdilar. Bunga zarracha shubha qilmayman. Bu gap rost dedilar. Haqiqatda Siddiq nomiga loyiq bo'ldilar. Mana shu voqeada juda ko'pchilik taqvodor, muhabbatli Rasulimiz alayhissalotu vasallamga sadoqatliklar juda ko'pchiligi aniq bilinib qoldi. Va hozirga qadar ham ushbu voqeani tasdiqlaganlar hammamiz sadoqatli ummatlar qatoridan bo'lishligimizni Alloh nasib qilsin deb tasdiqlab, unga amal qilib, bunga muhabbat qilishligimizni so'rab yashamoqligimiz kerak.